yusuf surasi ham alifla mro bilan boshlanadi qur'oni karimning go'zalligi cheksiz alifla alif, mro nimani alif, tushundingiz lekin mazza qilasiz alifla mro alif la mro uchta harf alifla mro uchta harf lekin nimadir tuyasiz alifla mro o'qib mazza qilasiz nimadir tuyasiz qur'onning mo'jizasi birorta hadisda bormi alif aliflam mro aliflami degan gap yo'q qur'on rasulullohning kalomi emas bandaning kalomi emas shuning uchun uni uslubi hamma yo' o'ziga xos qur'onni o'rgangan sari inson ojiz qoladi rasul akam alayhi vassalom ham qur'onga nisbatan o'ta hassos bo'lganlar nimaga qurqoilarni maqtavvurganlar nimaga hadis -ge yotlaganga unaqa maqtov yo'q agar ulamolar aytadi inson deydi yaxshi narsani doim o'ziniki bo'lis o'zidan chiqishini istaydi zo'r fikrni bittasidan ilib olsam palonchi aytdi demasdan o'zimniki qilib aytishni xohlayman nega u menga nisbat bo'lsa maqtov menga bo'ladiku to'g'rimi zo'r she'rni topib olsam palonchi deb iloji yani bo'lsa shunaqa odamlar borku yaxshi she'rlarni muallifini o'chirib o'ziniki qilib ko'rsatadiganlar ham bor muallifini o'chirib yaxshi she'rni agar masalan bitta shoir bitta she'r yozdi u shoirni hech kim tanimaydi o'lib ketdi bittagina topib oldim o'sha she'r meniki bo'lishini istayman chunki u maqtovga sazovor she'r qur'oni karimdagi uslub bayonni agar muhammad alayhisalotu vassalom insoniylik jihatdan agar olib qarasa o'ziga nisbat berishi kerak edi shunaqa buyuk gap shunaqa ulug' gaplarni meni gapim desa zo'r emasmi uu oh, shunaqa oh, aql shunaqa idrok deydi to'g'rimi yo'q rasul alayhialotu vassalomda bunda ixtiyor yo'q edi u zot alayhisalo vassalom allohning kalomini alohida o'rgatardilar o'zlarini gaplarini alohida aytardilar aralashtirmaganlar shuning uchun o'n yillab hadisni yozdirmaganlar hadisni yozmanglar kim mendan hadis qur'ondan boshqa narsa yozgan bo'lsa o'chirib yuborsin deganlar nega desa qur'onga daxli bo'lib qolmasin musulmonlar sekin qur'onni usliini tushungandan keyin endi yozsanglar mayliyu lekin ommaviy emas ammo qur'onni nozil bo'lishi bilan yozdirib borganlar nimaga qur'on o'ziga xos bo'lgan rasul akram alayhissalom qur'onga o'ziga xos yondashganlar